Ko'pchilik haydovchilar tomonidan nima sababdan yuridik shaxsga tegishli bo'lgan, transport vositasini boshqarmoqchi bo'lgan haydovchiga berilgan ishonchnoma yoki yo'l varaqasi yo'l patrul xizmat xodimining planshet moslamasida ko'rinmayapti deya savol berilmoqda. Ushbu dasturimiz davomida mazkur savolga oddiy va batafsil izoh berib o'tamiz. Jismoniy shaxsga, masalan, o'zimga tegishli bo'lgan transport vositasini foydalanish uchun yaqin do'stimga topshirishdan oldin notarial tartibda tegishli hujjatni, ya'ni ishonchnomani rasmiylashtiraman. Rasmiylashtirilgan ishonchnoma notarial idoraning maxsus elektron dasturlariga kiritiladi. Ushbu elektron dasturlar yo'l harakati xavfsizligi xizmatining maxsus dasturlari bilan integratsiya qilinganligi sababli yo'lda yaqin do'stimni yo'l patrul xizmat xodimi to'xtatadigan bo'lsa, rasmiylashtirilgan ishonchnoma onlayn rejimda xodimning planshet moslamasida aks etadi. Yuridik shaxsga tegishli bo'lgan transport vositasidan foydalanishda mazkur yuridik shaxsning vakolati doirasida haydovchiga ishonchnoma yoki yo'l varaqasi rasmiylashtirib beriladi. Mazkur ishonchnoma yoki yo'l varaqasi notarial idora tomonidan tasdiqlanmaydi hamda qaysidir yagona elektron dasturga kiritilmaydi. Shu sababli yo'lda yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan tekshirilganda xodimning planshet moslamasida mazkur ishonchnomalar ko'rinmaydi. Yo'l harakati qoidalarining 7-bandiga ko'ra mexanik transport vositasi haydovchisining yonida O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar organlari yoxud konsullik muassasalari tomonidan berilgan biometrik pasport yoki ID kartasi mavjud bo'lgan taqdirda transport vositasining egasi yo'qligida ushbu transport vositasini foydalanish va tasarruf etish huquqini beruvchi hujjat, ya'ni ishonchnoma talab etilmasligi, bundan yuridik shaxslar tomonidan berilgan ishonchnoma, yo'l varaqasi hamda tashilayotgan yuklarga oid hujjatlar mustasno ekanligi belgilangan. Yuqorida keltirib o'tilganlarga asoslangan holda yuridik shaxsga tegishli bo'lgan transport vositasini boshqarayotgan haydovchi yo'l patrul xizmati xodimiga ID karta yoki biometrik pasportni ko'rsatgan vaqtda undan ishonchnoma yoki yo'l varaqasini ko'rsatish ham talab etiladi. Barcha haydovchilardan yo'llarda belgilangan qoidalarga rioya qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz.